Shunday kasb egalari borki, millat, mamlakat taraqqiyotiga xizmat qiladi. Ularning ko'magida fuqarolarimizning hayoti, sog'lig'i va moddiy boyliklari saqlab qolinadi. Anglaganingizdek, bu sharafli va mas'uliyatli qutqaruvchilik kasbidir. So'nggi yillarda yangi O'zbekistonda aholi va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish bo'yicha samarali chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ofitser kadrlar tayyorlovchi Tayanch oliy ta'lim muassasasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi hisoblanadi. Akademiyaning asosiy maqsadi yangi O'zbekistonda yangicha fikrlaydigan, zamonaviy hamda o'z kasbini yetuk mutaxassislarini tayyorlashdan iboratdir. Akademiyaga o'qishga kirish istagi bo'lgan nomzodlarning bo'yi 170 sm'dan, vazni esa 60 kg'dan kam bo'lmasligi lozim. Akademiyaga kursantlarni saralab olish quyidagi bosqichlarda amalga oshiriladi. Harbiy professional yo'nalish, dastlabki saralab olish, test sinovlari. Qabul imtihonlari quyidagi fanlardan test sinovlari tarzida o'tkaziladi. Majburiy blokda ona tili, matematika, O'zbekiston tarixi, mutaxassislik fanlari bo'yicha matematika, fizika. Akademiyaga o'qishga kirish uchun arizalar va bildirgilar 1 fevral kunidan 31 mart kuniga qadar qabul qilinadi. Akademiyada ikki xil mutaxassislik yo'nalishida ofitser kadrlar tayyorlanadi. Yong'in xavfsizligi mutaxassisligi hamda texnosfera xavfsizligi mutaxassisligi. O'qishga qabul qilingan nomzodlar o'qish jarayonida bepul mavsumiy kiyim-bosh, barcha sharoitga ega yotoqxona, oziq-ovqat va pul ta'minoti bilan ta'minlanadilar. O'qishni tamomlagan bitiruvchilar diplomga ega bo'lishi bilan birga leytenant harbiy unvoni beriladi. Akademiyada kursantlar zamonaviy bilimga ega bo'lishlari va sohaning yetuk kadrlari bo'lib yetishlari uchun jahon standart talablariga mos ravishda zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlangan. Xususan, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va ularni iste'dod va iqtidorlarini intellektual salohiyatini namoyon etishlarida yetarlicha shart-sharoitlar yaratilgan. Akademiya kursantlari xalqaro va respublika miqyosidagi fan olimpiadalari va sport tadbirlarida munosib ishtirok etgan holda faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib, oltin, kumush va bronza medali sohibi bo'lib kelishmoqda. Mazkur dargohda o'qishni tamomlab, ofitserlik dastlabki leytenant harbiy unvoniga ega bo'lgan yosh ofitserlarimiz hududiy favqulodda vaziyatlar boshqarmalarida xizmat faoliyatlarini davom ettirgan holda tabiiy va texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan o'z vaqtida ogoh etib, o'z jonlarini xatarga qo'yib, xalqimizni turli ofatlardan himoya qilishdek mashaqqatli, mas'uliyatli burchlarini ado etadilar. O'qishga kirish istagini bildirgan nomzodlar yashash joydagi mudofaa ishlari bo'limlariga murojaat qiladilar. Muhtaram prezidentimiz, Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Miramonovich Mirziyoyev e'tirof etganlaridek, yoshlarimizning mustaqil fikrlaydigan, yuksak intellektual va ma'naviy salohiyatga ega bo'lib, dunyo miqyosida o'z tengdoshlariga hech qaysi sohada bo'sh kelmaydigan insonlar bo'lib kamol topishi, baxtli bo'lishi uchun davlatimiz va jamiyatimiz bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etamiz.